Assalomu alaykum. Namangan viloyati Koson soyiga keldik. Xudo xolisa uzunligi 220, eniga 1,5 metr bo'ladi. Balandligi 6 sm, 1 tonnayu 600 suv sig'adi. Index firma, xudo xolisa, buning narxi 1 million 80 ming so'm. O'zbekiston ichida yetkazib berish xizmati bepul. Biz bilan bog'lanish uchun nomerlar 90145 6131 telefon raqamiga chiqsangiz, O'zbekiston ichida aytgan joyingizga 12 ta viloyatda ichida yetkazib beramiz. Assalomu alaykum. Biz Andijon viloyati Xo'jobodga keldik. Xudo xolisa 3 5 razmerdagi stoykali basenimizni o'rnatib, xudo xolisa ko'rsatib beramiz. Qani bo'lsin. Assalomu alaykum. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumaniga keldik. Xudo xolisa mana shu 3 2 razmerdagi basenimiz 4 tonna suv sig'adi. O'rnatib, xudo xolisa stoykalarni o'rnatib beramiz. Siz ham buyurtma bering. O'zbekiston uchun 705 bepul. Assalomu alaykum. Namangan viloyati Norin tumaniga keldik. Xudo xolisa 162 260 stokali Intex. Xo'p, 2,5 tonna suv sig'adi inshaalloh. Hozir o'rnatib beramiz. Siz ham buyurtma bering. O'zbekiston uchun 705 bepul. Assalomu alaykum. Farg'ona viloyati Oltiariqqa keldik. Xudo xolisa mana shu aylanasi 3-5 stokali Intex basenimizni olib keldik. İnşallah siz ham buyurtma bering. O'zbekiston ichida yetkazib berish bepul. Biz bilan bog'lanish uchun nomerlar 90145 6131. Assalomu alaykum. Namangan viloyati Norin tumaniga keldik. Xudo xolisa 260 ga 160, xudo xolisa 2 tonnayu 200 suv sig'adi. Intex kamida 4 yil 5 yil xizmat qiladi, xudo xolisa. Siz ham buyurtma bering. O'zbekiston ichida yetkazib berish bepul. Biz bilan bog'lanish uchun nomerlar 90145 6131. Bu ne lagi? Böyle bu bomasa her hafta güzel 10 günde suyu polu döküp içini polu yuğup aç kovalatıp yer başka toz sonu lagi. Bu bize uzar oldu. Çok işler. Assalomu alaykum. Biz Namangandamiz. Xudo xolisa Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumani Rovut qishlog'iga keldik. Mana shu 3-5 aylanasi 4,5 tonna suv sig'adigan stoykali, bo'y 76 bo'ladi. Xudo xolisa o'rnatib beryapti. Siz ham buyurtma bering. Assalomu alaykum. Namangan viloyati Haqlobodga keldik. 220 ga 160 basenimizni o'rnatdik. Xudo xolisa mana suv to'layapti. Inshaalloh siz ham buyurtma bering. O'zbekiston ichida yetkazib berish bepul. Biz bilan bog'lanish uchun nomerlar 90145 6131. Assalomu alaykum. Farg'ona viloyati Rishtonga keldik. Xudo xolisa aylanasi 3-5 ga 3-5, 4,5 tonna suv sig'adigan stokali Intex basenimizga keldik. Siz ham buyurtma bering. O'zbekiston ichida yetkazib berish bepul. Biz bilan bog'lanish uchun nomerlar 90145 6131. Assalomu alaykum. Biz Namangan shahariga keldik. Xudo xolisa 366 ga 366 stokali, bo'y 76, 6,5 tonna suv sig'adigan basenimizni o'rnatdik. Inshaalloh siz ham buyurtma bering. O'zbekiston ichida yetkazib berish bepul. Biz bilan bog'lanish uchun nomerlar 90145 6131. Basenni sifati qanaqa deb qiziqqan akalarimizga, mana akalar, tosh ustiga poloschalar qo'yib turib, inshaalloh mana shu basenimizni o'rnatib berdi. Intex 1 tonna 600 suv sig'adi, 220 ga 150. Siz ham buyurtma bering. O'zbekiston ichida yetkazib berish bepul. Biz bilan bog'lanish uchun nomerlar 90145 6131 telefon raqamiga aloqaga chiqsanglar, sizlarga to'liq ma'lumot beriladi. Assalomu alaykum. Andijon viloyati Buloqboshiga keldik. Xudo xolisa mana shu 152-220 stoykali Intex basenimizni olib kelib o'rnatib berdik. Inshaalloh 1 tonna 600 suv sig'adi. Siz ham buyurtma bering. O'zbekiston ichida aytgan adresingizga yetkazib berish xudo xolisa bepul. Biz bilan bog'lanish uchun nomerlar 90145 6131 telefon raqamlariga Telegramni telefon qilsanglar, inshaalloh chiroyli qilib ma'lumotlar beriladi. Assalomu alaykum. Biz Andijon viloyati Izboskan tumaniga keldik. Mana shu aylanasi 3-5 ga 3-5, bo'yi 75 bo'lgan 4 tonnayu 400 suv sig'adigan
Intex stokali temir basenimizni olib kelib o'rnat berdik. Inshaalloh siz ham buyurtma bering. O'zbekiston ichida yetkazib berish bepul. Biz bilan bog'lanish uchun nomerlar 90lik 145 61 31. 7 tonna susuq edigan, 4,5 metrga 220, balandligi 84 cm, stoykali, temir stoykali, juda ham sifatli bo'lgan Intex basseni. O'zbekistonda hamma nuqtalarga dastlabki bepul, narxi 2 million 250 ming so'm. Agar siz Andijondagi Kartikan Roparsdagi bassenlar oran ofisiga keladigan bo'lsangiz, yana ham kelishtirib beriladi. Chet elda turib to'lov qiladigan bo'lsangiz, kart orqali O'zbekiston barcha viloyatlariga dastlabki bepul. Telefon raqamlari +998 90 145 61 31. Telegram, WhatsApplari bor.